Video murojaatim hurmatli Prezident Shavkat Miromonovichga. Mani sobiq ayolim alimentdan voz kechganda, Shavkat Miromonovich eshiting, mani iltimos. Chirchiq shahrida yashayman. Majburiy ijroga ariza tashlagandi, что alimentdan voz kechgan. Majburiy ijrodagilar o'yin qilyapti. Men voz kechgan bo'lsa, ana alimentim qayerga ketyapti? Ishxonamda bosib qoladi oliginglar. Iltimos yordam bering. Iltimos. Birodarlar, aka-uka, singil opalar, menga podeshka beringlar, like bosib, просмотрni ko'paytiringlar. Чтобы mani og'irlik qiynalganimni Shavkat Miromonovich hurmatli prezidentimiz ko'rsin. Qayerga ketayotganini bilmayman alimentni. Qayerga ketayotgan, balkim o'zini shutiga ketayotganini o'yladi. Ariza yozganiga ancha bo'lgan. Iltimos.